Assalomu alaykum hammaga. Registon o'quv markazi tomonidan e'lon qilingan onlayn IELTS marafonining keyingi kuni birgalikda sizlar bilan dars sifatida o'tib olamiz. Demak, mening ismim Jahongir Asanov va birgalikda sizlar bilan hozir IELTS listening multiple choice questionlariga oid bo'lgan har qanday savollaringiz va muammolaringizga yechim topishga harakat qilamiz. Undan oldin esa shaxsan o'zim bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsam, mening ismim Jahongir Asanov, eslatib o'tganimdek, va IELTS'dan instruktor sifatida Registon o'quv markazida 1 yildan oshiq muddat davomida ishlab kelyapman. IELTS'dan shaxsiy natijam 8.5 hisoblanadi va listening'ni aynan men o'tishimning sababi IELTS listening qismida 8 marta 9 natijani qo'lga kiritganman. Bundan tashqari, menga yaqin o'quvchilarim o'zi xohlagan natijalarga erishgan va Cipher'dan ham C1, ya'ni 73 ballni qo'lga kiritganman. Hozir esa sizlar bilan birgalikda ajoyib darsni o'tib olamiz va qanday darsni qismlarga bo'lib olishimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tib ketmoqchiman. Demak, asosiy lesson planimizga o'tadigan bo'lsak, lesson planimizda bizga kerakli bo'lgan mavzularimiz yoritib berilgan. Planimiz qanday bo'lar ekan? Birinchi navbatda multiple choice question savol turlarimizni birgalikda sizlar bilan ko'rib chiqamiz va understanding the question type, ya'ni savolni to'liq tushunib chiqishga harakat qilamiz. Keyingisi esa three different approaches, ya'ni sizga multiple choice yordam beradigan va o'zingizni praktik qilayotganingizda qo'llay oladigan 3 xil usuldan foydalanishni o'rgatib o'taman. Keyingisi esa bizda 3 keys to success, ya'ni 7 ta asosiy bizga kalit bo'lgan muvaffaqiyatga erishishimizning kalitlari haqida gaplashib o'tar ekanmiz. Buni ham iloji boricha multiple choice qo'llashga harakat qilasiz. Keyingisi biz practice testlarimizga o'tamiz. Siz bilan 3 ta ajoyib practice testini amalga oshiramiz va testlarimizni yechib ko'ramiz va to'liq o'rganib chiqqan metodlarimiz va usullarimizdan foydalanishga harakat qilamiz. Keyingisi esa useful sources to practice. Siz uchun ajoyib tahlab qo'ygan, demak, materiallarimiz ham mavjud. Siz multiple choice agar qiynalayotgan bo'lsangiz yoki listening umumiy o'tkazib yuborayotgan bo'lsangiz, savolni tushunishga yoki savolda tezlikka e'tibor qila olmayotgan bo'lsangiz, birgalikda to'liq muammolaringizga yechim beradigan materiallarni sizga taqdim etamiz. Shuning uchun siz ham darsni oxirigacha ko'rishingiz kerak bo'ladi. Understanding the question type. Multiple choice savol turlarimiz o'zingizga ma'lum abituriyent sistemasiga o'xshatilgan holda DTMda test topshirganingiz kabi A, B, C javoblarimizdan iborat bo'ladi. Reading qismida bu multiple choice'larimizda D variant ham bo'lishi mumkin, lekin listeningimizda bizga odatda A, B, C'lik, ya'ni 3 talik savollarimizga javob alternativlarimiz bo'lar ekan. Va ular bizga asosan 2 ta turga bo'linadi. Multiple choice savol turlarimiz bizga birinchi turi hozir aytib o'tganimdek 3 ta alternativ variant bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi turda bizga list of questions, demak, list of answers, bizga bir nechta answerlar, javoblar berilgan bo'ladi. Bu odatda A'dan E'ga, ya'ni 5 ta alternativ variantdan siz 2-tasini tanlashingiz kerak bo'lgan holatlar bo'lishi mumkin. Lekin bundan ko'p variantlar ham bo'lishi mumkin, tabiiy. Bizga ba'zida J'gacha, ba'zida K'gacha berilgan variantlar ham bo'lishi mumkin. Bu holatda ham ikkilanmasdan siz list questions, ya'ni javoblarimizni alternativlar nechta olishimiz kerak bo'lishiga qarab, demak, tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. 2 ta so'raydigan bo'lsa, demak, alternativlarimiz orasidan 2-tasini, 3 ta so'raydigan bo'lsa, 3-tasini tanlab olishingiz kerak bo'lar ekan. Bularni albatta biz ko'rib ham chiqishimiz kerak. Qanday holatlarda bo'lar ekan? Birinchisini ko'rganingizdek, Stuart expected in the teacher libraries well. Deb bizga xuddi shu joyida to'xtagan va 3 ta alternativ variantimiz, ya'ni bizga muqobil variantlarimiz berilgan, muqobillarning orasidan esa biz bittasini topishimiz kerak bo'lar ekan. A, B, C ni orasida, demak, siz eng ma'qulini to'g'ri topishingiz kerak. Odatda bizga A va B variantlarimiz agar xato bo'ladigan bo'lsa, sizga aynan xato ekanligini bildirib aytib o'tib ketadi. C variantimiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, seni 2-3 marta ta'kidlab o'tishim mumkin. Shuning uchun iloji boricha siz keywordlarga e'tibor qilgan holda, yaxshilab listeningni, demak, oshirgan holda siz eshitishingiz kerak bo'lar ekan. Bu birinchi variantimiz. Endi siz bilan ikkinchi variantimizni ham ko'rib olamiz. Ikkinchi variantimizda hozir ko'rganingizdek choose two letters, ya'ni 2 ta bizga harfni tanlang deb bergan va A dan E'gacha, demak, harflarimiz mavjud ekan. Demak, A dan E'gacha bo'ladigan bo'lsa, biz 2 ta o'sha javoblarimiz orasidan to'g'ri variantni tanlab olishimiz kerak. Odatda bu har xil kombinatsiyalarda bo'lishi mumkin, A, E yoki B, C yoki B, D, farqi yo'q. Javoblarimizni, demak, ketma-ketligi farq qilishi mumkin. Masalan, D to'g'ri javobni aytib, C'ni chiqarib tashlab va B ga o'tishi mumkin va B to'g'ri javob bo'lishi mumkin. Yozilayotgan paytda answer sheetlarimizga buni ahamiyat yo'q. Qaysi tartibda yozadigan bo'lsangiz ham, javoblarimiz agar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri sifatida qabul qilinar ekan.
Demek bu ikinci turumuz idi. Endi sizlər bilən birgəlikdə three approaches to the multiple choice questions. Yəni, üçdə asosiy yönəlişlərimizini qurup çıxarıq. Biz qanday qılıb multiple choice questionlarımızı master qilishni o'rganib chiqarganmiz. Birinchi navbatda qiladigan narsangiz, siz listen to the recording and without any kind of questions and listen to them as a podcast. Okay? Demak, birinchi navbatda qiladigan narsangiz siz audioni doimiy eshitib yurishingiz. Odatda bilasiz, listening section 3 va section 4 qismlarimizda biz university settingda, ya'ni universitet holatidagi ma'lumotlarni akademik darajada o'rganib chiqishimiz kerak. Siz agar O'zbekiston universitetida o'qiydigan bo'lsangiz, bu holatlar kuzatilmasligi mumkin. Ingliz universitetlarida esa asosan bizga biror assignment, topshiriqqa tayyorlanayotgan paytda yoki prezentatsiyaga tayyorlanayotgan paytda har xil group discussionlarimiz, debatlarimiz bo'lib o'tadi. Xuddi o'sha narsalarni biz tushunishga, debatlarni, discussionlarni, demak, follow qilishga o'rganishimiz uchun ham bizga multiple choice questionlarimiz berilgan va akademik jihatdan bilim darajamizni tekshirib oladi. Shuning uchun ham siz bu narsani as a podcast, ya'ni podcast sifatida eshitib yuradigan bo'lsangiz kundalik turmushda, siz hech qanaqa qiyinchilikka duch kelmaysiz. Aynan imtihonimizda ham siz oddiygina qabul qilishni o'rganishingiz mumkin. Keyingi usulimiz esa read the question and not the choices. Siz practice qilayotgan paytingizda faqatgina bitta usuldan zerikib qolishingiz mumkin. Faqatgina savolni o'qiysiz, javobni o'qiysiz, ba'zi javoblarni o'qiganingizda chalkashib ketishlar sodir bo'lishi mumkin. Shuning uchun sizga asosiy maslahatlarimdan bittasi, savolni o'qing va audioni eshitamiz, tinglaymiz, maza qilib eshitgandan keyin javoblarni keyin o'qib, javoblarni variantlarini orasidan topishga harakat qilamiz. Bu aynan oson bo'lgan usullarimizdan bittasi ham hisoblanadi. Uchinchisi esa read both the questions and answers. Odatda bu narsani men practice testlarda emas, mock imtihonlarimizda yoki aynan IELTS imtihonida sinchasi qilgan bo'lardim. Siz savolni ham, javoblarni ham o'qib, e'tiboringizni to'liq javoblarga ham qaratib turishga qaratishingiz kerak umumiy olganda. Chunki siz javoblaringiz ham muhim, practice jarayonida esa siz ikkinchi usulimizni qo'llaydigan bo'lsangiz, ancha foydali bo'lgan natijalarga erishingiz mumkin. Chunki biz odatda faqatgina savol uchun ishlayotganimiz yo'q, umumiy ingliz tilimizni oshirish uchun ishlayapmiz. Bu narsa sizga aynan ikkinchi va birinchi usullarimiz general english qismiga ancha ko'nikmalaringizni hosil qilishga yordam berar ekan. Shuning uchun demak, ikkita usulimizni doimiy kundalik turmushda qo'llab, uchinchi usulimizdan exam yoki mock sharoitlarda foydalansak bo'lar ekan. Third one is, of course, 7 keys to success. Demak, 7 ta asosiy kalitlarimiz mavjud ekan, aynan muvaffaqiyatga erishimizning. Muvaffaqiyatga qanday erishimiz mumkin multiple choice questionlarimizda. Ularda biz odatda 7 ta shu ketma-ketlikda berilgan vazifalarimiz to'g'ri amal qiladigan bo'lsak, yuqori natijalarga erishimiz kerak bo'ladi. Birinchisi albatta, read the question carefully. Exam sharoitida savolni to'g'ri tushunishingiz juda ahamiyatga ega. Agar to'g'ri tushuna olmaydigan bo'lsangiz, siz yuqori natijadan pastga tushib ketishingiz mumkin. Chunki hozirgi formatdagi imtihonlarimizda odatda multiple choice questionlarimiz section 2 va section 3 qismlarida ko'plab beriladi. Shuning uchun o'zingizni ruhan tayyorlashingiz kerak va savollarni to'g'ri tushunishga, mantiqini olishga harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchisi esa look for a title. Title nima narsa? Title bizga sarlavhamiz. Sarlavhamiz nima haqida bo'ladi? Presentation for furniture company like Rossi, let's say. Okay? Furniture company deganda bizga mebel ishlab chiqaradigan kompaniya haqida bo'lishi mumkin. Siz previous knowledgingizdan foydalangan holda mebellarga oid bo'lgan so'zlarni yoki ishlab chiqarishga oid bo'lgan so'zlarni eslab olishingiz ham mumkin bo'ladi. Demak, bu narsa bizga looking for a title is very important. The next one. Underline the keyword in the question. Savoldagi keywordlarimizni, demak, chizib olishimiz kerak. Odatda sizga beriladigan practice testlarda qisqa-qisqa savollar bo'ladi, lekin imtihon sharoitida uzun savollarimiz bo'lganda siz shoshilib, hayajonlanib qolishingiz mumkin bo'lar ekan. Shuning uchun siz hayajonni bosish uchun keywordlarimizni asosiylarini belgilab chiqishingiz kerak. Keywordlar deganda sizning savolni ham, aynan javoblarimizda berilgan keywordlarni belgilaydigan bo'lsak, biz javoblarimizni ham oson tushunishimizga va takrorlab olishimizga yordam berar ekan. Keyingisi, think of the synonyms.
Demek cevaplarımız ve savollarımızda keywordlarını belgilab olganimizdan keyin sinonimlarni o'ylab qo'yishimiz kerak. Qanday qilib parafraz qilgan bo'lardik o'zimiz? Yoki qanday qilib bizga sinonimlashtirib bergan bo'lardi? Taxmin qilgan orqali biz to'liq javoblarimizni 100% holatda topish imkoniyatiga ham ega bo'lamiz. Chunki odatda sizga ABC ketma-ketlikda berilgan taqdirda ham yoki aralashtirib berilgan taqdirda ham ular aynan savolda yozilgan holatda aytilmaydi. Shuning uchun parafrazlarni tushunish uchun ham siz sinonimlardan foydalanishingiz kerak bo'lar ekan. Keyingisi, identifying the difference. Demak, savollarimizdagi javoblarimiz bir-biridan odatda juda ham farq qiladi. Sizga masalan bitta furniture company Rossi beriladigan bo'lsa, sizga masalan A javobimizda u haqida history yoki ikkinchi javobimizda esa origins shaklida bermaydi. History va origins bir-biriga juda o'xshash bo'lganligi uchun history berilishi mumkin, structure berilishi mumkin. Uchinchisida esa yana boshqa mavzuga oid bo'lgan demak javoblarimiz beriladi. Shularni siz to'liq tushunib olgan holda asosiy keywordlarimizga fokusni qaratib turishingiz mumkin bo'lar ekan. Shuning uchun orasidagi farqlarni ozroq bo'lsa ham tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Keyingisi esa watch out for distractors. Demak, distraktorlarimiz bizga doimiy beriladigan, hatto section 1 dan beriladigan qismlarimiz hisoblanadi. Bizni chalg'ituvchi bo'lgan so'zlarimiz yoki parafrazlarimiz sizga qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Qiyinchilik tug'dirishi oldini olish uchun esa, demak, distraktorlarimizni o'zimiz oldindan taxmin qilishimiz mumkin. Demak, distraktorlarni eshitayotgan paytimizda, ha, bu javob demak to'g'ri bo'lmasligi deb siz taxmin qilib uni chiqarib tashlash imkoniyatiga egasiz va o'zingiz uchun imtihon sharoitida yozib olish imkoniyatiga ega bo'lmasligingiz mumkin, lekin praktis jarayonlarimizda bemalol distraktorlarimizga, chalg'ituvchi so'zlarimizga e'tibor qilgan holda, savolni yaxshilab mohiyatini va saviyasini anglagan holda biz eshitib chiqish imkoniyatiga egamiz. Shuning uchun har bitta testni, har bitta multiple choice questionni ishlayotgan paytingizda iloji boricha siz nima uchun A va B javoblari ketyapti, C javob to'g'ri ekanligini izohlab ketishingiz kerak o'zingiz uchun. Faqatgina C javobni tavakkal olganingizdan yoki C javob sizga yoqqanligi uchun emas, balki A va B nima uchun chiqib ketayotganligini ham bilgan holda bajaradigan. Yes, demak, multiple choice master qilgan bo'lasiz. Keyingisi, eliminate wrong answer. The process of elimination is crucial as well. Okay? Demak, elimination deganda chiqarib tashlash usuli. Sizga odatda, demak, distraktorlarimiz berilgandan keyin birdaniga chiqarib tashlash usulidan foydalanib va A va B javoblarini chiqarib tashlab, C'ga amin bo'lishingiz mumkin. Bu narsa imtihonda sizni confidence'ingizni, ya'ni ishonchingizni juda ham oshirishga yordam beradi. Shuning uchun iloji boricha siz distraktorlarga chalg'imagan holda javoblarimizni chiqarib tashlab, eng asosiylariga e'tibor qilishingizni, demak, maslahat bergan bo'lardim. Va hozir sizlar bilan practice testlarimizni ham amalga oshirar ekanmiz. Practice testlarimizda bizga 3ta berilgan va asosan section 3 qismidan olingan testlarimiz har bittasi har xil darajada bo'lgan testlarimiz hisoblanadi. Sizlar bilan birgalikda ularni chizib, qanaqa savollarni, qanaqa keywordlarni chizgan bo'lardik, ko'rib chiqamiz. Va audiosini eshitish orqali esa javoblarni topishga harakat qilar ekanmiz. Demak, sizlar bilan aynan furniture company Rossi haqida gaplashib turgandik. Aynan shu savolimizni ham tanlab oldim. Demak, bizga savol berilgan. Buni aynan tushunib olishimiz bizning asosiy birinchi maqsadimiz hisoblanadi. Demak, why has James chosen to do a case study on the company Furniture Rossi? Demak, Furniture Rossi'da case study, ya'ni o'zining, demak, ishlanmalarini yoki survey researchlarini nima uchun o'tkazmoqchi ekan James? O'shaning biz nimasini topishimiz kerak? Sababini topar ekanmiz. Why he exactly chose Furniture Rossi? Furniture Rossi degan narsaga chalishingiz shart emas, baribir kompaniya bitta va o'sha kompaniya haqida ma'lumotlar ketadi va fikrni kimdan eshitishingizga e'tibor qiling. Fikrimiz bizga Jamesdan kelar ekan. Jamesning fikrini eshitishingiz kerak. Bu yerda o'qituvchi bo'ladigan bo'lsa o'qituvchisining emas, yoki sherigi bo'ladigan bo'lsa sherigining emas. Aynan Jamesning fikrini eshitishingiz kerak bo'lar ekan. Keyingisi, ey, it has enjoyed global success. Demak, Furniture Rossi bizga global success, global jihatdan muvaffaqiyatga erishdi deb aytyapmiz. Ikkinchisi, B, it's still in a developmental phase. U hali ham rivojlanish fazasida, ya'ni bosqichida deb aytib o'tib ketyapti bizga. Demak, farqini ko'radigan bo'lsangiz, global success uje mashhurlikka erishib bo'ldi. Ikkinchisi esa hali mashhur emas, hali ham rivojlanyapti degan holatda berilgan ekan. Uchinchisi, it's an example of a foreign company being rebranded for Australia. Demak,
Foreign company, chet elning kompaniyasi ekan va aynan Avstraliyada qayta brendlashtirilgan kompaniya ekan. Bu chet elning kompaniyasimi yoki yo'qmi, siz eshitib olishingiz kerak bo'lar ekan javobni to'g'ri topishimiz uchun. Endi sizlar bilan birgalikda hozir tiniq audioni eshitib ko'ramiz va javoblarni nima uchun A va B yoki C qaysi birlari chiqib ketadi, qaysi birlari esa to'g'ri bo'ladi, to'liq birgalikda javob topishga harakat qilamiz. Well, James, I've had a look over your case study, and for a first draft, it looks promising. I have to be honest. When you told us we had to write about a furniture company, it didn't sound like the kind of thing that would interest me. But since then, I've changed my mind. Why's that? Well, as you know, Furniture Rossi is an Australian company, still comparatively small compared to some of the high street stores. But it's got plans to expand into foreign markets, so I chose it for that reason. Okay, eshitib turganimizdek, javoblarimizning orasida bizga ikkitasini chiqarib tashlayapti. Ya'ni qaysi holatda chiqarib tashlayapti? Is it foreign company? It is not. It is Australian company. Yes. Avstraliya kompaniyasi deb bizga aytib o'tib ketyapti. Bu chet elning kompaniyasi qayta brendlashtirilayotgani yo'q. Javobimizni demak, C ni chiqarib tashlasak bo'ladi. Agar practice qilayotgan bo'lsangiz, hozir siz o'zingizni javobingizni shu yerni o'zida yozib qo'ysangiz bo'ladi. It is Australian company, so that the answer is not this one. Australian company deb yozib qo'ysak bo'lar ekan. Foreign company emas. Keyin e'tibor qiladigan bo'lsangiz, it is still comparatively small. Comparatively small degani juda kichkina hali kompaniyamiz ekan. And it has got plans to expand into foreign market. Va kelajakda, demak, foreign market, chet el bozoriga chiqish niyatlari ham mavjud ekan. Lekin hozir chiqqanmi? Hozir chiqmagan. Javobimiz demak, A ham chiqib ketar ekan. Xuddi shu joyda siz agar imkoniyatingiz bo'ladigan bo'lsa, izoh yozib qo'yishingiz kerak bo'ladi note taking sifatida. It has got plans to expand into foreign market. Chet el kompaniyalari orqali, demak, savdoga, chet el savdosiga chiqish niyati mavjud. Lekin hali chiqmagan. Va e'tibor qilgan bo'lsangiz, it's comparatively small. Hali ham rivojlanish bosqichida bo'lgan, demak, bizga kompaniyamiz bo'lar ekan. Javobimiz demak, aniq sifatida biz olsak bo'ladi. Chunki e'tibor qilsangiz, ishonchimiz komil, bizga C javobimiz chiqib ketadi va A javobimiz chiqib ketishi va B degan to'g'ri javobimizni olsak bo'lar ekan. Demak, birinchi savolimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetadi. Asosiy qiladigan narsalarimiz savoldagi keywordlarimiz va javobdagi keywordlarimizni belgilab olishimiz edi. Endi ikkinchi savolimizga o'tamiz. E'tibor qiling, bizda endi ikkinchi savolimizda which two tasks deb aytyapti, ya'ni ikkita topshiriqni amalga oshirar ekan va biz ikkita to'g'ri javobni belgilashimiz kerak. Boshida bu qiyin ko'rinishi mumkin sizga, chalkashtiruvchi ko'rinishi mumkin, lekin boya o'rganib chiqqan har bitta texnikamizni qo'llaydigan bo'lsak, javoblarimizni tiniq va aniq topishimiz mumkin bo'lar ekan. Which two tasks will the volunteer in group A be responsible for? Odatda sizga faqatgina group A ni beradi. Group A dagi aynan qaysi volontyorlar endi qaysi topshiriqlarimizga mas'uliyatli bo'lishar ekan, ko'rib olishingiz kerak. Demak, ikkita topshiriqni nomi berilgan ekan bizga. Qayerlarga mas'uliyatli bo'lishadi. Demak, birinchisi widening pathways. Pathway degani yo'llarimizni kengaytirish bo'lar ekan. Ikkinchisi planting trees, daraxtlar ekish berilgan. Keyinchisi picking up rubbish. Demak, bizga axlatlarimizni terib chiqish haqida aytyapti. Putting up signs. Putting up signs deganda bizga, demak, belgilarimiz, yo'l ishoralarimizni qo'yib chiqish haqida ma'lumot beryapti ekan va building fences. Bizga panjaralarimizni o'rnatish haqida ma'lumot beryapti ekan. Endi siz bilan ikkinchi o'rganib chiqqan usullarimizdan bittasi sinonimlar bilan ishlashni o'rganar ekanmiz. Demak, sinonimlarimiz. Pathway deganda yo'laklarimizni bizga paths or we can say like roads as well. Yo'laklarimiz deb aytayotganimizda parafraseka berishimiz mumkin. Yoki trees bo'ladigan bo'lsa, faqatgina bizga daraxtlar emas, some bushes, plants or flowers or sometimes trees as well. Exactly, tilini berishim. Orada parafraz qilib ketgan joyini e'tibor qilib turasiz. Keyinchisi, rubbish bo'ladigan bo'lsa, bizga aynan rubbish deb aytmaydi va putting up deb aytmaydi. Shuning uchun picking up deb aytmaydi. Shuning uchun biz e'tibor qilamiz, bizga litter bo'lishi mumkin, garbage bo'lishi mumkin. Shunga o'xshagan narsalarimizni, demak, parafrazlarni ko'rib oldik. Keyinchisi putting up signs, sign deganda belgilarimiz, yo'l ishoralarimiz, ularni bizga signage yoki signposting, posts deb parafraz qilish mumkin bo'ladi.
oxirgisi esa building fences. Fence-larimiz, ya'ni bizga berilgan panjaralarimizni qurish. Panjaralarimizni bizga fence shaklida aytib o'tadi, chunki buning paraflezi deyarli. Okay. Demak, sizlar bilan birgalikda eshitib, nima uchun ikkita javobimiz to'g'ri bo'ladi va uchtasi xato bo'lishini birgalikda ko'rib olar ekamiz. So, group A. There are a couple of things we'd like you to help with. First of all, don't worry about any litter or empty bottles you see lying about. One of the local schools has offered to help out with that as part of their own environmental project. The priority for you will be to give us a hand with the new wooden fencing. It needs constructing along parts of the bicycle track, as there are parts which have now fallen down or broken, as I'm sure you've seen. You've probably also noticed that some of the pathways that come from the bicycle track are quite narrow, and there are plans to make them wider, but the council will be dealing with that later in the year. And they've also promised to produce some informational signs about the plants in the gardens. Hopefully, they'll be up in a few weeks' time. The other thing we're doing is getting rid of some of the foreign species that are growing in the gardens and putting back some native plants and trees. So you'll be doing some... Okay, javoblarimizni ko'rib turganimizdek, juda aniq va tiniq aytib o'tib ketyapti. Bizga e'tibor qiladigan bo'lsak, birinchisida a couple of things, ya'ni ikkita narsamiz mavjud deb aytibdi, bajaradiganimiz. E'tibor qiling, demak. Bizga birinchi navbatda picking up rubbish, rubbishdan litter and plastic bottles deb aytib o'tib ketdi. Bu narsani esa bizga local schools as an environmental project, o'zlarining tabiatga zarar yetkazmaydigan proyekt sifatida, demak, olib tashlar ekanmiz. C-ni, demak, school, maktab o'quvchilar bajaradi. Siz volontyor sifatida bajarishingiz kerakmas degani. Keyingisi, demak, bizga building fencesni wooden fencing deb aytdi, ya'ni panjaralar o'rnatishimiz, qo'yishimiz haqida aytyapti. Demak, javobimizni aynan birinchi qiladigan narsamiz you have to give us a hand with wooden fencing. Bizga siz yordam berishingiz kerak bo'ladi, deyapti, aynan wooden fencing bilan. Okay, give us a hand deganda bizga yordam berasiz deyapti, qo'l cho'zasiz deyapti. Demak, bu bizga juda ajoyib fazamiz. Yodlab oladigan bo'lsak ham to'g'ri kelar ekan. Okay. Keyingisi planting trees deb aytibdi. Oxirida e'tibor qilgan bo'lsangiz, the other thing we are doing is just getting rid of foreign species and putting back some plants and trees deb aytibdi. Sizga the other thing deganda biz keyingi qiladigan narsamiz mana shu narsa bo'lar ekan deb aytib o'tib ketyapti. Va widening pathway bilan putting up signs ni bizga local council yordam berar ekan. Ularning rejalari bor ekan. Shuning uchun A va demak D variantlarimiz to'liqligicha chiqarib tashlab ketsak bo'ladi. E'tibor qilganingizdek, bizga boyagi usulda o'rganib chiqqan demak parafrazlarimiz va sinonimlarimiz juda katta yordam beradi. Endi oxiriga salgina qiyinroq bo'lgan 3-chi savolimizga o'tamiz va keyin eng muhim bo'lgan qismi, ya'ni sizga practice materiallar haqida ma'lumot berib o'tib ketaman. E'tibor qiling, odatda bizga shunga o'xshagan savollarimizni o'quvchilarimiz juda ham xato topishadi, chunki savolni to'g'ri tushunishmaydi. Nima uchun savolni to'g'ri tushunishmaydi? Siz e'tibor qilib, hozir aynan videomizni stop qilgan holda ko'rib chiqishingiz mumkin. Aynan savolimizda e'tibordan chetda qoladigan narsasi bizga agree degan so'zimiz bo'ladi. Agree deganda bir-birini fikriga qo'shiladimi yoki qo'shilmaydimi? Bu narsaga e'tibor qilasiz, men sizga listen to the tone of the speaker. Ya'ni bizning speakerlarimiz, ya'ni gapiruvchilarimizning toniga e'tibor qiling deb aytgan bo'ladi. Ton deganda nima? Ularning ovozlarining past balandligiga e'tibor qiling. Fikrlarining qo'shiladimi, qo'shilmaydi, o'sha joylarga e'tibor qilishingiz kerak. Va yana e'tiborli qiladigan narsamiz, bizda fikrni qo'shilayotganda me too, so do I, so am I will also do that or this. Shunga o'xshagan bizga alohida-alohida signpost language-larni men ham qilmoqchiman yoki bajarmoqchiman degan shakl. Shuning uchun e'tibor qilasiz, bu yerda ham just bilan Tom'ning har ikkalasi qilmoqchi bo'lgan narsalar haqida ma'lumot berilgandi. Demak, o'sha narsani ikkalasi ham bajaradimi yoki ikkalasi ham qoniqdimi? Ikkalasining ham fikrini olishimiz kerak bo'lar ekan. Agar bitta kishi o'sha haqida
savol haqida masalan bizga javob beradigan bo'lsa, uni ola olmaymiz. Ikkalasining ham fikri bo'lishi kerak va fikrlariga qo'shilishi kerak bo'lar ekan. Demak, hozirgi savolimizda esa which two parts of the introductory stage do their art projects do Jess and Tom agree were useful? Qaysi ikkita qism foydali bo'lgan ekan aynan birinchi boshlang'ich qismi uchun Jess va Tomga? Ya'ni ularning art proyektlari mavjud ekan. Jess va Tom uchun qaysi narsalar muhim bo'ldi? Birinchisi, Bird Park visit, workshop sessions, natural history museum visit, projects done in previous years. Okay. Ikkinchisi, handouts with research sources berilgan ekan. Demak, sizlar bilan audiosini eshitamiz. Faqatgina bu holatimizda siz audiosini to'liq eshitib olasiz va oxirida birgalikda javoblarni topishga harakat qilamiz. Va bu narsa endi topshirig'imiz sizga. Not really all that interested in wildlife, but I'm starting to get into it. I've pretty well finished the introductory stage. So have I. When they gave us all those handouts with details of books and websites to look at, I was really put off. But the more I read, the more interested I got. Me too. I found I could research so many different aspects of birds in art. Colour, movement, texture. So I was looking forward to the bird park visit. What a letdown. It poured with rain and we hardly saw a single bird. Much less used than the trip to the Natural History Museum. Yeah. I liked all the stuff about evolution there. The workshop sessions with Dr. Fletcher were good too, especially the brainstorming sessions. Oh, I missed those because I was ill. I wish we could have seen the projects last year's students did. I suppose they want us to do our... Demak, javoblarimizni hozir tekshirib ko'ramiz. Siz ikkita javobni belgilab, aynan shu yerni o'zida kommentga birdaniga izohlar qoldirishingiz kerak bo'ladi va javobingizni hozir siz bilan tahlil qilishga harakat qilamiz. Birinchi navbatda bizga handout haqida ma'lumot berib o'tib ketdi va handoutni men boshida qiyin topgandim deb aytdi Jess, lekin oxirida esa Jess aytayapti, ular aslida foydali bo'lib chiqdi. Va Tom ham bu narsaga fikrga qo'shilgan holda me too deb qo'shilib ketdi. Demak, me too, so do I, yes, yeah, yes, sure degan shakllarda aytiladigan bo'lsa, biz ko'rib chiqqanimizdek javoblarimiz to'g'ri variant bo'lar ekan. Demak, biz hozir ini variant sifatida olishimiz kerak bo'ladi. Va bird park visitni ham kutayotgandim, lekin what a letdown. Bu narsa bizga nasib qilmadi, ya'ni bizga muhim bo'lgani yo'q deb aytib o'tib ketyapti va A javobimizni hozir chiqarib tashlasak bo'ladi. Keyingisi esa bizga Natural History Museum. Okay, Natural History Museumni bizga aynan Jess ham, bizga Tom ham fikrlariga qo'shilgan holda yeah, ya'ni Tomning ovoziga e'tibor qilsangiz, ha, seni fikringga qo'shilib Natural History Museum foydali bo'ldi deb aytdi. Lekin workshop sessionlarimizga esa Jess qatnasha olmay qolibdi, chunki kasal bo'lgan ekan va oxirgisi projects done in previous year. I wish we could have seen. Men umid qilardim o'tgan yil qilingan ishlarni ko'rishni deb aytdi. Va javobimiz aynan D variantimiz ham hozir chiqib ketdi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, shunga o'xshagan agree va disagree shaklda beriladigan ma'lumotlarimizda yeah, yeah, sure, me too, so am I, so do I. Shunga o'xshagan variantlarimiz bizga yordam beradi, so'zlarimiz yordam beradi. Demak, agar to'g'ri topgan bo'lsangiz, demak, izohlarda yana plus yoki smaylikni tashlab qo'yasiz. Endi sizga asosiy bo'lgan narsa ajoyib useful sourcelarimiz haqida ma'lumot berib o'taman. Useful sourcelarimizga bizga odatda ko'pchilik IELTS instruktorlari shaxsan o'zlari ham ishlatadigan va o'zlarining o'quvchilariga maslahat beradigan sourcelardan bittasi bizga CAE va FCE degan bizga kitoblarimiz mavjud. Bular asosan safer testlariga o'xshaydi va multiple choice questionlarimizni yuqori darajaga olib chiqishimiz uchun bizga eng kerakli bo'lgan sourcelardan bittasi hisoblanadi. Agar darajangiz B2 bo'ladigan bo'lsa, siz FCE dan boshlasangiz bo'ladi. Ya'ni bu bizga B2 darajasida qo'llaniladigan First Certificate in English degan kitobimiz bo'lar ekan. Va ikkinchisi esa bizga CAE testlarimiz, ya'ni Certificate in Advanced English. Sizning darajangiz 7 va 7.5 atrofida qotib qoladigan bo'lsa, siz yuqoriga chiqarishingiz uchun bu kitobdan ham foydalanishingiz mumkin bo'lar ekan. Bu sourcelarimizni siz biz Telegram kanallarimizda ham topishingiz mumkin bo'ladi. Demak, shu bilan o'z darsimizni nihoyasiga yetkazamiz. Hammangizga e'tiboringiz uchun rahmat va keyingi darslarda ko'rishguncha deb qolamiz. Hammaga rahmat.